Bo'lishi ko'proq qiziqar dengiz. To'g'risini aytsam, yoshligimdan futbolist bo'laman deb niyat qilganman. Boshqa kasb bo'lishi orzu ham qilolmasdim, to'g'risi. Xudo xohlasa, 5 baholarda olib o'qiyman. Katta bo'lsam bandit bo'laman. Buni qaranglar. Nito ahvoliga qo'yib qo'ydinglar mani. Chetga olib to'xtating. O'rtoq haydovchi, siz ikkita qoidani buzdingiz. Sizga protokol yozishimiz kerak. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Uzr aka, shoshayotgandim-da, shundoq. Eshitdim, pora olmayotgan ekansizlar. O'shaning uchun sizga maska sovg'a qilmoqchiman. Ayo'g'ay, kerak emas. Kecha aptekadan olganman, vrach bilan borib. Voy aka, meni maskalarim oddiy maska emas, aka. Aptekada sotiladigan. Meni maskalarim shunaqa maskaki, любой virusdan sizni himoya qila oladi. Yo'g'e, qanaqa maska ekan? Hozir aka mana. Hmm. Zo'r aka, gapiyu yarashdi lekin sizga. Yarashdimi? Lekin o'rtoq haydovchi, baribir sizga protokol yozishimiz kerak. U yoqda boshlig'im ham bor. Bo'ldi aka. Boshlig'ingiz uchun menda ajoyib maskalardan bor mana aka. Qarang, mukammal tikilgan, bichimi zo'r, ajoyib. Zo'ru. Bo'ldi, bo'shsiz, oq yo'l. Mayli aka, sog' bo'ling. Fuqaro Xo'ziyev o'z uyida qo'shnisi bilan spirtli ichimlik iste'mol qilgandan so'ng oralarida kelishmovchilik paydo bo'ladi. Shundan so'ng fuqaro Xo'ziyev qo'shnisiga bir ikki musht tushiradi va qo'liga tushib qolgan kastrulka bilan boshiga zarba beradi. Hodisaning guvohi bo'lgan fuqaro Xo'ziyevning rafiqasi Qo'ziyev va Oypopu tezda xodimlarga xabar beradi. Hozirda fuqaro Xo'ziyev advokatsiz ko'rsatma berishdan bosh tortmoqda. Bitta o'ris o'zbekka savol beribdi-da, biza debdi, pul razi ham ko'plarni magnat deymiz, uyda xotini bo'lsa ham ko'chada yuradiganlarni bo'lsa hammasini babnik deymiz, odamlarni ishlatib ishlatib pulini bermaydigan haliginaqa insonlarni hammasini biz kidashik deymiz. Sizlarda ham shunaqalarni nima deb aytasizlar desa, o'zbek aytibdi, bizada hammasini bitta qilib xo'jaka deymiz deb. Mana hozir ozgina qoldi. Hop, Zulfiya. Zulfiya, yur aylanib kelamiz. Yo'q, odam ko'rib qolsa o'ldiradilar hozir. Aylanib kelsak yaxshi bo'laydi, odam zerikib ketdi-yu. Zulfiya, kim bilan gaplashyapsan? Kir ichkariga. Aslida men oppoqqina bola edim. Rossiyada tinchgina ishlab yurgan edim. Bir ikkitasiga qo'shilib kurkatga bekar keldim men. Dehqonchilik qilamiz desa kelaveribman-da, qarayib ko'kar. Hammaga salom. Qizim ishdan uyga ketyapti. Mani surpriz qilmoqchiman unga. Voy bekin, kelyapti. Hozir uni xursand qilib yuboraman. Salom jonim. Salomlar. Bu safar quloqiga nima lag'monlar yilding? Kasal bu jonimni ko'rishga ketdim deb aldatdim. Hali ham ishonyaptimi? Aha. Undan pul oldingmi? Ha, bizani ajoyib to'n kutmoqda. Bunaqa ketishda pulsiz qoladi. Ha, to'g'ri. Chumo. Yangi iPhone kerakligim, mana senga yangi iPhone. Xo'sh, qalay ekan yangi iPhone? Ta'mi yoqotdimi? Xidicha. Qaytib yangi iPhone so'ramaydigan bo'lasan menda. Eh, bechora, 2 hafta bitta naskida yuruvdim-a. O'lib-polib qolmasmikan-a? Ronaldoni aytishicha, Messini City ga o'tishi uchun men sababchi bo'lganman. Chunki telefon qilib 1-2 so'kib, "Bo'lmasan ukam" desam, rostda o'tib ketayotgan ekan deb javob berdi. Ты понимаешь, ангел, вот так на кнопочку нажму, и пиздец тебе и твоей Германии. А вдруг ракета вот так раз и перелетит, не попадет? А? Похуй, куда попадет, пиздец всем.